MTV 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 Show'da sizler bilan birgamiz. Yaxshi kayfiyat sizlarga ulashamiz. MTV Show MTV Show MTV Show. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Milliy telekanalimizning haqiqiy chin do'stlari. Chin do'sti bilasizmi kim aytadi? Kim aytadi? Bevafolik qilmasdan hamisha bizni chiqishimizni poylab turadiganlarni chin do'st deb atayapman. To'g'ri. Ko'rishing do'stlarimiz bilan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz yurtimiz mehmonlari. Hammangizni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin yurakdan, chin qalbimdan muborakbod etaman. Yangi yil shukuhi hukm surmoqda. Hamma bayramga tayyorgarchilik qilyapti doston. Albatta. Mana hafta ketida, kunlar ketidan kunlar, haftalar ketidan haftalar bir-birini quvlayapti. Haftalarni o'ziga yarasha xosiyati bor, bilasizmi? Masalan, dushanba qanaqa kun? Bilmayman, og'ir kun deyshadi, menga shu sezilmaydi. Shunaqa deyshadi-yu. Dushanba og'ir kun. Bu yakshanbadan keyin ishga borgisi kelmaganda o'ylab topilgan bahona. Shunaqa. Ha, seshanba qanaqa kun? Seshanba chorshanbadan oldingi kunda. Seshanba dushanbadan sal yengilroq kun. Yengilroq. Biz esa MTV shouni doimiy muxlislarga hamisha murodlariga yetib yurishlarini tilab qolamiz va murodbaxsh kunda MTV shouni navbatdagi sonini boshlaymiz. Aziz tomoshabinlar, MTV shouni boshladik. Inson hamisha harakatda ekan, albatta har soniyada, har daqiqada yangiliklar, o'zgarishlar, voqealar, tafsilotlar vujudga kelaveradi. Odamlarni doston qilayotgan yangiliklariga, intilishiga, yurt taraqqiyotiga, umuman dunyo taraqqiyotiga qoyil qolmasdan ilojingiz yo'q. To'ppa to'g'ri. Sizga bir rasm ko'rsatmoqchiman. Samolyotda ko'p uchgansiz. Uchganman-a. Hamma yoq yopiq, oynalardan havo kirmasdan kamarlarni taqib, hali chiroqlarni tekshirib, qishda mana hozirgi paytda ayniqsa samolyot ustiga hali maxsus suyuqlarni sepib, yaxlab qolmasligi uchun ana undan keyin insonlarni xavfsizligi ta'minlanib, keyin parvozga ko'tariladi. Endi mana bu suratga qarang doston. Usti ochiq samolyot. Usti oynalimi uni? Yo umuman ochiqmi? Endi uchganda bilamiz-da, usti ochiqmi, oynalikmi? Endi oynalik qilgan bo'lishi mumkin, lekin agar shunaqa haqiqatda samolyot chiqqan bo'lsa, juda ham chiroyli bo'ladi-da, hamma yo'q. Mana shu samolyot ustida hozir olimlar bosh qotirishayotgan ekan va kelajakda shuni bashorat qilishyaptiki, bu samolyot uchadiganlar uchun ham, davlatlar uchun ham, hamma uchun juda bir qulaylik tug'dirar ekan va juda bir tabiat bilan oshno bo'lishga chorlaydigan samolyot ekan. Uchib ketyapsiz, tasavvur qiling. Tepangizda hech balo yo'q. Tunda uchsangiz faqat yulduzlarni ko'rasiz. Kunduz kuni uchsangiz bulutlar atrofingizda, qushlar parvoz qilayotganda. Xullas, gap so'z bo'lishi mumkin emas bu samolyotga. Dahshat, ayniqsa kechqurun uchsa yulduzlar katta-katta bo'lib shundan tepangizda charaqlab turadi. Endi bir 10-15 km balandlikka uchsangiz yaqinlashasiz yulduzlarga. Albatta. Olimlarimiz ana shunaqa narsalar ustida bosh qotirishar ekan. Boshqa olimlarimiz, ya'ni Antarktida haqida gapirmoqchiman doston. Antarktida bu inson oyog'i allaqachon yetgan, lekin sir asrorlari hali talaygina. Hali odamzod tagiga yetib bormagan sir asrori tiqilib yotibdi. Antarktida tog'larida tadqiqot ishlari olib borilayotganda zina topilishibdi. Zina? Tog'da zina. Xo'p. Bu juda qadimiy zina va ancha yillar, asrlar muqaddam barpo etilganligi ma'lum bo'ldi. Ana endi bu zina nima uchun qurilgan, Antarktidada kimlar yashagan, nimalar uchib qo'ngan u yerga, balkim nariy planetadan kimdir kelib qo'nib ketadigan joyi bordir, balkim o'shani zinasidir balkim. Balkim. Lekin uni vaqt ko'rsatadi, olimlarimiz tadqiqot o'tkazishyapti. Uni ham sir asrorlari tez kunda MTV show orqali muxlislarga yetkazilsa ajab emas. Ana shunaqa yangiliklar bilan MTV show ko'rsatuvimizni biz davom ettiramiz va bugungi studiyamizga biz albatta mehmon taklif qilganmiz va bu mehmon juda qo'rqinchli odam.
qo'rqmayman, o'tkir aka. Yo'q. Qo'rqinchli deganda anu yangi yilda keladigan ertakdagi ajdarholarga o'xshagan emas. Yaxshi ma'noda qo'rqinchli odam. Ko'rsataymi shu odam? Bittasini ko'rsating. MTV show'ning omborxonasida. Bu odamni men juda bir faxr bilan aytishim kerak. Siz bilan biz ham o'zi asli shunaqa bo'lishimiz kerak. Doston. O'zi mani yoshligim bu? Iya. Shuni aytayotganmidingiz? Men anaqa bilmay qolmandi. Bu sizni yoshligingiz bo'lsa, bu meni hozirgi paytim ekan-da, Doston. Iya. Yo, mana bu siz, bu men ekanman. Ha, ana yonma-yon turamiz. MTV show'ga boryapmiz mana. Qani bunday qiling-chi? Bunday qiling-chi. Ya, endi hozir, okay. Siz ancha hali qolipdan chiqib ketibsiz. Formada emassiz. Aziz tomoshabinlar, MTV show ko'rsatuviga biz bugun mehmon taklif etganmiz. Hozir tashrif buyuradigan mehmonimiz bu O'zbekiston bodybuilding sportini dunyoda baland ko'tarib kelayotgan yorqin vakili, ana shu sportda yorqin vakili Dilshod Niyozovni birgalikda kutib olamiz. Dilshod, avvalambor assalomu alaykum. MTV show ko'rsatuvimizga xush kelibsiz, qadamlaringizga hasanat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Bayramlar bilan. Do'stlar, ko'rsatuvni oxirigacha divanchi desa bo'ldi. Divanchi deydi. Biz sizni bu yerga nima chaqirdik, bilasizmi? Bilmayman. Biz Doston bilan yoshlikda xuddi siz qatnashayotgan, sizga endi qatnashyapsiz, biz ancha yil bo'lib ketdi, endi tashlab yuborganmiz. Shu sizga o'zimizni yoshligimizni yengil emas bu narsalar. Yengil emas bizga bu narsalar demoqchilar-da endi. Yoshligimizni sizga ko'rsatmoqchi edik, Doston. Men qarang-da o'zizga. Ortiqcha gap bo'lmasin-da. Men qanimi? Sizmi? Sizmi? Siz o'zingizsiz. Siz Dilshod, biz hazillashyapmiz albatta. Hozirgi zamonda har bitta o'zbek o'g'lonini havasi keladigan sport bu. To'g'ri. Har bitta 99% o'g'il bola shu sportga qatnashsam deydi. Lekin kimdir o'qishdan, kimdir ishdan, kimdir oila bolachaqadan, turmush tashvishlaridan fursat topa olmaydi. Bunga qancha vaqt kerak bu? Shug'ullanish uchun. Agar odamni o'zi xohlasa, o'zi o'sha tana qurilishini chiroyli bo'lishini, sog'lom yurishini xohlasa, albatta o'sha ishidan ham, o'qishidan ham, yoki maktabidan ham vaqt ajratib, o'zi uchun 1 soat, 1 yarim soatgina astoydil mehnat qilib shug'ullanadi. Mana biz ham necha yil bo'ldi shug'ullanayotganingizga bodybuilding sporti bilan? Bodybuilding sporti bilan shug'ullanib turganimga 12 yil bo'ldi. 12 yil, ha, uniq jack katta muhlat emas, 12 yil. Endi katta muhlat emas deysiz. Lekin o'sha har kuni 12 yil davomida 1 soat, 1 yarim soat vaqt ajratish ham o'zi emas-da. Endi xullas kalam o'tkir aka bizga aytdimi o'sha yengil emas bizga yoshligimizda ko'rib yurgan narsalar. Ha, Dostonjon. Yoshligingizda qanday yigit bo'lgansiz? Ha. Prosta hozir pachaq bo'lib qoldingiz-da. Dilshod, mana bodybuilding sporti. Siz shuni yorqin vakilisiz, jahon chempionatlarida, O'zbekistondagi chempionatlarda ishtirok etgan odamsiz. Umuman bodybuilding sporti bizga qayerdan kirib keldi? Bodybuilding tarix qanaqa uni? Tarixi juda uzun, gapiraman desam gap ko'p, lekin biz hammamiz bilgan, tanigan Arnold Schwarzenegger. Ha, Silvestr Stallone. Ha, o'rtog'im men u. O'rtog'ingizmi? Ha, tanishmiz. Biz arqa mahallamiz turadi. Ha, ko'chib keldimi Qo'qonga? Ha, aziz tomoshabinlar, Dilshod Niyozov vodiy farzandi, Qo'qon shahrida istiqomat qiladi va Qo'qonda o'zini katta sport zallariga, hozir bu haqda alohida to'xtalamiz. Qayerdan kirib keldi deysiz bodybuilding? Arnold Schwarzenegger olib kirganmi? Arnold Schwarzenegger, ha, Arnold Schwarzeneggerga qarab. Ungacha ham bo'lgan. Ungacha ham bo'lgan. Yunonda mana Gerakl, greklar bo'lgan. O'shalar sekin-sekin qarab-qarab takomillashib mana 2007 yil O'zbekiston bodybuilding federatsiyasiga asos solingan bo'lsa, oldin bir yilda bir dona musobaqa bo'lsa, O'zbekiston chempionati yoki O'zbekiston kubogi bo'ladigan bo'lsa, hozirgi 2015-2016 yil bir yilda 12 ta O'zbekistonda 12 ta viloyat bo'lsa, 10 tasida
ochiq chempionatlar, O'zbekiston chempionatlari, Proforum klassik, har xil chempionatlar o'tkazilyapti. Ya'ni bu deganimki, o'sha hamma yoshlarimiz, hamma o'smirlar bodybuildingga qarab intilishyapti. Ya'ni o'zini tana shaklini qurishga qarab harakat qilishyapti. Qizir, Dostonning xabari bo'lmasa kerak menimcha, Doston san'at olamida san'at vakillari o'ziga taxallus qo'yadi. Xabaringiz bor-a? Xabar bor albatta. Unaqa munaqa kimga nima ma'qul kelsa shu taxallus qo'yadi. Qarang, bu sport vakillarida ham taxallus bor ekan. Shunaqa. Mana Dilshod Niyozov butun vodiyda, umuman sport olamida Gektor nomi bilan mashhur ekan. Gektor? Gektor. Xo'p, Gektor degan nima ma'noni bildiradi o'zi? Gektor anaqa urg'uni to'r qo'yinda, bo'lmasa Gektor bo'lib qoladi. Gektor. Gektor. Hammamiz tanigan Yunon, Rim kinosi, ya'ni Troya. Troya kinosini ko'rganmisiz? Ko'rganman, ko'rganman. O'shanda Troya shohining o'g'li Axilis bo'ladi, Gektor bo'ladi. Esladingizmi? Esladim. O'shanga asosan meni Andijonda ustozim borlar, Yunus Abdug'ani. 2007-yil bodybuilding federatsiyasi ochilgan bo'lsa, 2008-yil men o'zimni birinchi qadamni bodybuilding sportiga qo'yganman va ustozim qo'limni yetaklab mana shu musobaqada, ya'ni o'zlarini ozod raundi bo'ladi. Ha, 1 minutlik erkin raund, sahna ko'rinishi bo'ladi. O'shanda ustozim Gektor filmidan muzikasini olib, menga o'sha birinchi yo'lni qo'yib berganlar. O'shanda sabab bo'lgan, o'shanda o'zini kaskalari, qilinchlari, ya'ni shitlari o'sha filmdagi filmiga asosan bir xil qilib kostyum programma qilib. Ha, endi agar o'shandan beri Gektor bodybuilding shilar Dilshodbek kostyumlar kiyib, grimlar qilib, hali badaniga kraska bo'yoq surishini bilamiz. Sahnaga chiqib tomosha ko'rsatadigan bo'lsa, aktyor bilan bir xil ekanda ishi. Shunaqa. Keyin yana bir gap eshitganman, shu o'z bo'yoq surat deyotdilar. O'sha bo'yoqlari hamcha qimmat turar ekan deydi. Shunaqami haqiqatda? Qimmat turadi, chunki bu bo'yoq ya'ni o'sha bodybuildinglar uchun asosan maxsus tayinlangan red bronza kremi. Go'zal ko'rsatish uchun. Juda ham go'zal. Shu yerda Dostonjonga bir narsani isbotlab ketaylik. Mana Qozog'iston Respublikasida Dilshod Niyozovning olgan medali, lekin Dilshod Niyozov medalini qo'limga berish bilan xafa bo'lib ketdim. Men aytdim, Dilshod, bu qancha mashqlarni evaziga berilgan, bu bo'yniga osadigan bo'yintiroq, qarang, buni asramabsiz, juda kir qilib tashabsiz, loylaga tashabsiz, desam, Dilshod, o'zingiz aytib bering, nimaga bunaqa kir bo'lib ketgan bu? Bu bizning mehnatimiz, peshona terimiz, o'sha sahnada o'sha ya'ni haqiqiyligini nishonasi bu. Shu bilan isbotlar ekan. Sababi bular badaniga kraska suradi-ku. Ha, o'sha yuqib qolgan, ha? Ha, grim deymiz. Ana shunaqa haqiqiy surilib ketgan ekan. Tushunarli. Men o'ylanmanki, uyga olib kelganlarda bir jiyanlar bir olib chiqib, tom orqada bir o'ynayaptimi deb o'ylanman. Ha, mana Doston, hamma orden medallarda, mana shu olingan yutuqlarda mana bu lentasi kir bo'lib ketgan. Bu kirmas aslida. O'sha haligi bronza suriladigan narsa. Bo'yoq o'tib qo'ydi. Bo'yoq. Mana shu medalingiz lekin menga yoqdi, mana mana shu. Haqiqatda o'zingiz bu medallarimni hammasi men uchun juda ham qadrli. Lekin shularni ichida hamma yutuqlaringiz ichida eng nufuzlisi bo'ladi-ku. Men uchun ham shu yaqinda avgust oyida bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida Osiyo chempioni bo'lganimda mukofotim men uchun juda ham qadrli. Qalay, Dilshodbek shved elchisiga o'xshadimmi? Yarashdi. Medalingizni bo'ynimga taqdim, yomon ham vijdonim qiynaldi. Men mehnat qilmaganman-da bunga. Ha, xullas, mana bu o'zimiz O'zbekiston Respublikasida olingan, mana bu yerga yozilgan O'zbekistonda birinchi o'rinni olganliklari uchun berilgan kuboklar, bu hali hammasi emas, ha? Agar men olib kelganimda MTV show stolingiz muzey bo'lib ketgan bo'lardi aka. Yana bir qiziq ma'lumot, Doston. Dilshod Niyozov sportchi. Xo'p. Lekin aslida Qo'qon tibbiyot kollejida domla dars beradilar. Qalay? Ya'ni vrach. Qanaqasiga? 2005-yil o'qish tamomlagandan keyin Andijon davlat tibbiyot oliygohiga o'qishga qabul qilindim. 2012-yil shu yilni o'sha tugatib, 7 yil o'qishni tugatib, bakalavr sohasini 3 yilga magistratura yo'nalishiga o'qishga kirdim. 2015-yil o'qishni tamomladim. Hozirda oilaviy shifoxonamizda vrach, urolog bo'lib, dadamlar bilan
bitta joyda ya'ni jarrohlik yo'lini amaliyot qilish. Birga operatsiyalar ham qila olasiz. Albatta. Murakkab operatsiyalarni otobolar amal nafaqat tosh ko'taradi, balki insonlarga shifo, dardiga qoyil gap bo'lgan. Oq olqishlab qo'ysak. Qoyil. Bo'ladi. Mana har gapda bir masala bo'ladi-da Dostonjon. Masalani tugunini yecha bilish kerak-da. Mana nima uchun vrach odam unaqa bodybuilding bilan shug'ullanyapti, bilasizmi? Bilaman, anesteziolog kerak bo'lmaydi. Ana yasha. Quloq chakasiga bir yotqizib qo'yib yuborsa qo'yaveradi. Dadalari bosh shifokorlik xususiy klinikada Dilshodbek narkoz deganda, Dilshod shunday maykasini ichadi, shunday kirganda bemor deganda u yog'i operatsiya bo'lib ketaveradi. Endi shuni aytmoqchi bo'lib turdim, ko'rdingizmi? Gapimiz bitta joydan chiqib turibdi, o'tkirak. Ha. Yoshlarga qanday endi? G'alati emasmi? Bodybuildingchalik bir havoslar kelib ketsa kerak. Albatta, havoslar ham keladi, lekin hammalarini alay teyda asosan mehnat. Faqat bu trenovka qilish. Bironta dars qoldirmay kelsa kerak darsizga. Dars qoldirmay kelishadi. Dars qoldirsam deb ko'tarib kim marta? O'zi qaraladi. Ha? Bo'ldi. Ya'ni nimadan dars beradi? Xirurgiya fanidan, xirurgiya yo'nalishi bo'yicha ham amaliy ham nazariyadan dars beraman. Endi qarang, masalan, mana hozir sizni mushaklaringiz o'rniga kelgan, 12 yildan beri shug'ullanyapsiz. Deylikki, masalan, bir ikkita do'stlarimizni ko'rdim, aka-ukalarimiz bor, bizni ham bir toshlar bilan shug'ullangan, bodybuilding bilan shug'ullanganda, keyin tashlab yuborgan shug'ullanish. Tashlab yuborsa agar, muntazam shug'ullanmasa, qanchada bu mushaklar o'ziga qaytib haligi bo'shab qoladi? Pusayib qoladi. Avvalambor haqiqiy sportni egasi, ya'ni bizga o'xshagan professional sportchilar bu sportni yaxshi bilgani uchun tashlamaydi. Yoki tashlamagan taqdirda ham sekin-sekin kamaytirib boradi. Birdaniga tashlab yuborib bo'lmaydi. Men o'zim yana aytishdi, doktorman, vrachman. Dieta hamma yoqda bilgan holatda nima yeb, nima ichish, qaysi vaqtda uxlash, qaysi vaqtda trenovka qilishni bilganligimiz uchun bu muskullarni juda tez rivojlantirib yuborganmiz. Masalan, ertaga men yo masalan Doston kim bo'lsa ham shu bodybuilding bilan shug'ullanadigan bo'lsa, u vitaminlarni qayerdan olishim kerak? Yana chet elga murojaat qilishim kerakmi? Yo'q. Va qimmatga olishim kerakmi? Oldinlari shu bitta vitaminni, ya'ni o'sha bitta bonkasini olib ichishimiz uchun oylab kutardik-da. Hozir endi hamma sohada rivojlangan sari bodybuilding sport turi ham rivojlanyapti. Ya'ni ishlab chiqarish. Mana o'zlaring bilgan, tanigan Habibulla Nizomov. Ha, bir keluvdi. Ham o'zimizning ustozimiz, Toshkent shahar bodybuilding federatsiyasining prezidenti. Hozir Habibulla Nizom bilan birga ikkalamiz o'sha bodybuilding sportchilarga kerakli bo'lgan mahsulot, ya'ni o'sha proteinni chiqaryapmiz. Ya'ni o'sha texnologiyalar hammasi chet eldan kiritilgan. O'zimizda qadoqlanyapti, xolos. Jiddiy so'raydigan bo'lsak, bodybuildingchilarni har mashg'ulotdan keyin o'lchaydigan odati bor, ha? Mana qanotlarni o'lchaydi, bisepsi deydi, mana orqasini nima deydi? Triseps. Bilishimni qarang. Ha. Mana men dedim-ku. Tripsi, sal pastroqda chitiripsi. Ya. Har xillari bor. Oldi muskullar bisepsi, orqasi tripsi deydi. Bu yoqlar qanot deydi, buni kalla deydi. Xullas kalla, hal tushuntirib beraman sizga. Mana shu boydan bir ko'zim ketyapti-da. Hozir qancha diametri bisepslarni, muskullarni? O'tkir aka, Doston aka, aytsam hozir ishonmaysizlar, rostdan men aytsam. Xo'sh. Men shu sportga kiribmanki, shu sport yuribmanku, hech qachon shu qo'l aylana, ko'krak aylana, oyoq aylana, bel aylanasini o'lchamagan ekanman. O'lchamaganmisiz? Vaqtim bo'lmagan ekan. Faqat o'sha bizni bodybuilding, o'zingiz yaxshi bilasiz-ku, proporsiya, simmetriya tana tuzilishini. Xo'p. Bir-biriga muvofiq kelishi, ya'ni balansi to'g'ri kelishi. O'sha oynaga qaraymiz, shu ya'ni qatta kamchilik bo'lsa, o'sha kamchilikni to'g'irlashga harakat qilamiz. Masalan, mana bu muskullarga oyoqning muskuli to'g'ri kelmasa, demak, oyoqqa zo'r beriladi. Ha, oyoqqa zo'r beriladi. Ha, oyoq to'g'ri kelib, mana yo to'g'ri kelmay qolsa, kurakka albatta. Hech o'lchamaganmisiz? Hayotim mobaynida o'lchamaganman. Keling bir MTV showda hozirimdek santimetr tashab ko'ramiz. Mayli. Aylana qancha chiqarkan? Maylimi? Mayli. Qani MTV shouni omborxonasida hamma narsa bor. O'lchaylikchi, bisepslar qancha ekan? Qani, 7 santimetr. Ko'rinyaptimi?
Qancha? Qani? 60. Mana 60 ga keldi. Ko'rdingizmi? 60 bas. Kamroqmi, ko'proqmi? 49. 49? 49. Mana 49. Qani, qo'lingizni olib kelingchi. Yetmayapti-ku 49. Ha, ye. Mana bemalol 50 tashiyuring. Mana. Mana Dilshod Niyozovni bisepsasi 50. Qani Dostonjon, o'rtaga chiqingchi siz. Men yordamlashaymi, o'tkir aka? Yo'q, siz mehmonsiz. Mehmon otangdek ulug'. Qani qo'limdek ko'ringchi. O'lcham nima qildingiz endi? O'rtaga xos. Dilshodjon xijolat bo'lib qolarlar-da keyin mana oldimda. Mehmonni bir xijolat qilaylik deyapman-da. Qani endi o'lchinchi. O'lcha vora qoling bo'lmasam men. Dilshodning qo'li Dostonni beli bo'lar ekan-da. Qani? Ha, yomonmas, yomonmas. Yomonmas, mana, mana. Doston 32. Okay. Kastim ko'ylaklari bilan. Ha, kastim. Men bundoq qilmayapman hali. Agar bundoq qilsam, meni kastim yirtib yuboradi. Hali tikuvchimga boruvdim hali kuni. Meni bilan sal kengaytirib bergin, sig'mayapti. Dedim. Qani to'xtangchi? Mana tikuvchimisiz siz? Nima qildingiz? Bo'ldi, bahonada o'lchib olyapti, kastim shuni tikib beraman sizga. Ya, bu yoqqa kiring, bu yoqqa kiring o'tkir aka. Xo'sh. Qani sizningini ham bitta o'lchab ko'raylik-chi. O'zingizchi voydan. Menikini o'lchamagan bir siz qoluvdingiz endi, hamma aytdim. Siz bisepsingizni o'lchamoqchi. Qani, ya mana bo'shashganga chiqarib qo'yibotdingiz. Siz ham. Qani, bu hali chap qo'lim bu. Chap qo'l bilan o'ng qo'lning nima farqi bor? Qani? Qancha ekan? Qachon kelish kerak bu? Mamingacha. Mana raqamni yozib qo'yibdi-ku. Yo'q, mamingacha 0 gacha boradimi bu? Ha, birovnikini o'lchagandan ko'ra oldin metr bilan poy shug'ullanishni o'rganib olmaysizmi? Nechchi bo'ldi? Bilmayman. Mana mamgacha keldi mana. 43 gacha keldi. Yo'q, 40 gacha keldi. Dilshod yozibdi 50, O'tkir Muhammadxo'jayevni 43. Bo'ladi, nima qilasiz? U albatta quruvchilar poylab turibdi-mi, berib yuborish kerak. Qurilish to'xtab qolyapti-ya. Bizga yengil emas u endi bu. Doston Ubaydullayev bilan meni muskullarimni qo'shganda ham bitta bodi bildingchinikiga kelmadi. Biz havas qilamiz, mana endi vaqt topib shu sportga mehr berib Dilshod. O'zbekistonimizni bodi bilding sportini baland ko'tarayotganingiz uchun sizga rahmatlar aytishimiz kerak. Birinchi prezidentimiz aytganlaridek hech qaysi bir mamlakatni sportchalik dunyoga tez tanita olmaydi. Tez tanita olmaydi. Sport, sport, san'at, sport, sport juda tez tanitadigan sohalar. Biz sizni hozir MTV ni markazga taklif qilamiz. Chiroyli suhbat quryapmiz. Siz bilan gaplashgan sari gaplashgimiz kelyapti. Lekin hamma narsani hisob kitobi bor. Qancha vitamin ichishu, qancha shug'ullanishi bizni ham o'ziga yarasha vaqt soatimiz bor. Marhamat Dilshod. Markazga sizni taklif qilamiz. Marhamat Dilshodbek. Aziz do'stlar, MTV show ko'rsatuvini bugungi mehmoni bodybuilding sporti ustasi, bir necha bor chempionliklarni O'zbekistonda, chet mamlakatlarda qo'lga kiritgan Dilshod Niyozov bugun aziz mehmonimiz. Dilshodbek, siz bilan chiroyli suhbat qurdik. Ana endi mana bu dumaloq stol atrofiga sizga taklif qilsak-da, siz bilan musobaqalashadigan insonlar bor. Ya'ni katta sportchilar. Nimadan musobaqalashamiz? Arm wrestling bo'yicha. Nohaqlik bo'lyapti. Nega? Arm wrestling bilan bodybuilding to'g'ri kelmaydi bir-biriga. Mayli, endi kuch bor. Kuch bor, kuchman. Men 51 bor-ku. Arm wrestlingda kuch kerak-da. Qani o'tirsinlar. Siz ham yutadiganlar bor demoqchiman-da, qani marhamat qiling. O'tirsinlar. Uncha ko'p gapiradi bu yigit. Hayronman. Xo'sh. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli sozandalar, talabgorlar bo'lsa, Dilshodbek Niyozovga biz o'rindig'imiz bo'sh, taklif qilamiz. Talabgor bormi? Bormi? Kim bor? Tomoshabinlar, keling mana shu hozir sozandalarni anaqasi zo'r-ku. Qani, bu yaxshimisiz? Doiraji yigit-da bu. Qo'lda kuch bor baribir, qo'lda zarb. Ha, shapalog'i shirin deng. Shapalog'i shirin. Ha. Qarang, o'tirib oling. Dilshodjon, tirsagingizni qo'yib olinglar va qo'linglarni ushlab olinglar, ushlab olinglar. Saidjon, uydagilar bilan xayrlashib kelganmiz ishqilib. Ha, Dilshodjon. Kelaman deb o'tirgan. Bolani mayib qilmaysiz degan umiddaman. Ikkita qo'lga o'tib olishdimi hozir? Ha, xavotir olmang, biz ham bekor turmaymiz hozir. Yordam qilamiz Saidga. Men komanda berib boshladik deyishim bilan bemalol kuch sinashinglar mumkin. Stol joyida qolsin, ikkinchi qo'l ishlatilmaydi. Bir-biringizdan ko'zingizga tikka qaranglar. Agar qara olsanglar, bir-biringizdan qarzinglar bo'lmasa uyalmaysizlar, demak qara olasizlar. Sizlar qo'rqyapti. Yo'q, bu tug'ma shunaqa o'zi. Tillayapti. Tillaga doira chalib keldi-da bu. Said olim, hammasi joyida, ketdik. Said hamda Dilshod Niyozov. Boshladik.
yomonmas, doirachi yomonmas. Ha, ha, bosing. Said. Bosing. Yorda berib. O'tkir aka, mehmon. Yo'q. Mehmon yordam bermaysizmi? Stolni chetini ushlamanglar. Ha, Said. Yo'q, qo'yli. Ha, doirachilarni ham qo'li baquvat. Ha, qo'yil. Qo'yil. Azgina, Said. Bas. Lekin shunday ham rahmat. Yurak yutib chiqqaniga rahmat. Salomat bo'ling. Xo'sh, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli sozandalar, operatorlar, studiyamizda bugun kim ishtirok etayotganimizda? Talabgor bormi? Uch kishi chiqsak bo'ladimi deyapti. Dilshod Niyozov bekorni aytibdi deyapti. Bitta qo'limga. Ma qilas talabgor qidirib. Dostonjon qani marhamat. To'xtang. Aka, menga qarang. O'tiring. Dostonjon, o'tiring. Bilaman siz qattiq sportsiz. Qaysidir ko'rsatuvlarda saltala qilgansiz. Keyin xaltala qilgansiz. Qo'llarni sindirib qo'ymay deyman-da. Yo'q, yo'q bo'ling. Mehmonni hurmatini qiling. Bu ashula ich bas. Ye, voy. Ha? Qani, kesinlarchi? Qaysinga? Ey. Bu Dostonjon. Jamoatchilik qilmang. Jo, unchalik emas, omali. Omali. Dostonjon. Ko'raylikmi? Men siz bilanman, Dostonjon. Hurmatli tomoshabinlar, bu musobaqadan keyin MTV show'ni keyingi sonlarda bir o'zim borsam kerak. Sababi, aka, valakam ham shunaqa deb o'ylaysiz deb bo'lsa. Bir ko'ringlar. Men siz bilanman. Salto o'qsa, kiprigimda ajimani qilaman. Dostonjon. Aka. To'xtang. Champion bu yigit. Bo'ldi, yutdim. Yo'q. Aga, hali bo'lmadimi? San'atkordan chiqqan sportchini qarang. Mukofotni olishi bilan qochib payda. O'tiring. Hali qo'llar ushlansin. Marhamat. Qo'rqinchli muzikalardan chaltiring yigitlar. Chalinglar. Boshladim degandan keyin. Doston Baydillayev, Dilshod Niyozov, san'atkor, bodybuilding ustasi. Xo'sh, tayyormisizlar? Cho'zmayman. Tayyormisizlar? Ha. Sizlar tayyormisizlar? Boshladik. Adaston! Doston! Doston! Biz yerimiz! Yaşa Doston! Doston! Karaketop! Doston, men sen bilan! Yo! Aziz tomoshabinlar, men o'tirib, hurmat bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, bu musobaqada kim g'olib bo'lgani sirligicha qolsin. O'zingizlar ko'rdingizlar. Ko'rsatuvni shu yerga kelganda to'xtatishga majburmiz. Kelasi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'linglar. Notanish bir qizning rasmi chizaman. Baribir senga o'xshab ketadi. Notanish bir qizning rasmi chizaman. Baribir senga o'xshab ketadi. Sababin bilolmay hayron chizaman. Xayolim qoshiga boshlab ketadi. Sababim bilolmay hayron kezaman. Xayolim qosh